جبار که صحبت که روز بولگانگیز چون کت رحمت الپومش دوستان حق ده گپرار کمیز الپومش دوستان نین یرتلش تاریخه قیسه اصرلرگی بارک ده قلاده الپومش دوستانه بو نفقط اوزبیکلرده بلکه جمعی که ترکیه اقلردن این شخانه بر دوستانلردن بر دیشیمز ممکن بو آزک ایجاد نامن است یعنی قدم دوردن تا بگنی کنگچه جانلی جرا حالته ده اجرا قلنب کلیدکن داستان سپلنده من اشو چخط مخم یعنی قدم دوردن بگنگو کنگچه جانل اجرا حالت ده یعنی بخشلر تماندن جانل اجرا حالت ده کلنب کلیدکن لگر حالی یازو پایده بامسته بو انانه بگنگو کنگچه یشب کلیدکن بو داستان ترکیه اقلرده من ملت برلگی جیپسلگی حقیده اخصا بای بره بلن بای ساره Bir zakatın üstünü tartışıp programdan keyin. Boy sarı arkasından arazlar 10 bin yılı Kongurat elini ağırlığa sağlık. Boysun Kongurat ile parmakla tarif yönelik getiriyor. Şimdi bana bakşılar tam ondan ayetilgen de beti yapsın. Yani oğuzdan oğuzge utup yaşap geli yaptı dostum. Vokaylar rivoji ham uzgar borgan mı şu tarzda? Qaysidir darajada o'zgargan, lekin mohiyat saqlangan. Shu dostonni mohiyatiga qarasak, shu baxshilar kuylagan dostonni mohiyat, unda eng qadimgi tasavvurlar ham bor. Shuning uchun dostonni yaratilish davri, paydo bo'lish davri qadimgi davrlarga borib taqaladi. Ya'ni turkiyaxlarda, ya'ni o'zbek xalqining paydo bo'lish davriga borib taqaladi. Bu yerda asosiy so'z bitta oilani taqdiri hikoya qilinadi. Yani özünüz yaxşı biləsiz, ko'pgina badiiy əsərlərdə bitta ailənin taqdiri orqali millətni taqdiri hikoya qilib berilgan. Alpomish dostonida ham asosiy voqea Boyburi bilan Boysari xonadonida kechayotgan voqea hikoya qilib berilgan. Ya'ni undan oldin dostonning boshida shajarasi hikoya qilinadi. Burungi o'tgan zamonda deydi, Qo'ng'irot elida Dobonbek o'tganda, Dobonbekdan Alpinbek o'tganda, Alpinbekdan Boyburi bilan Boysari paydo bo'ldi deydi. Va afsuski Boyburi bilan Boysariga kelgandan keyin ularni farzandi bo'lmaydi. Endi farzandi bo'lmasligi ham ramziy ma'noga ega. Chunki millat parokandalikka yuz tutdi. Oldin juda katta taraqqiyotga erishgan, juda katta davlatchilik qurgan millat parchalanishiga yuz tutdi Boyburi bilan Boysariga kelganda. Boysari bilan Boyburini farzandsizligi aslida bu yerda millatni parokandaligiga urg'u. Shuning uchun dostondagi voqealarda millatni parokandaligiga parchalanishiga alohida urg'u beraveradi. Boyburi bilan Boysari to'yga borganda ham uni hech kim e'zozlamaydi. Millatni o'sha deylik, o'sha elni boyi, shohi bo'lgan olganda hech kim hurmat qilmaydi, hurmatini joyiga qo'ymaydi va bir paytlar haligi maslahat berish mumkin bo'lmagan odamlar unga maslahat beradi. Bu orqali baxshilar millatdagi tarqoqlikni, millatdagi parchalanishni badiiy jihatdan tasvirlab bergan. Va millatga yangi bir avlod kerak bo'lgan. Bu yangi avlod Alpomish bilan Barchinni qiyofasida namoyon bo'ladi. Ya'ni ikki aka-uka oddiy maishiy sabablar tufayli tarqoqlikka yuz tutadi. Millat bo'linadi, millat parchalanadi. Boyburi bir joyda qolayapti, Boysari ajralib boshqa bir yurtga ketib qolayapti. O'rtada bitta xalq, bitta millat parchalanishga yuz tutdi. Oqibatda bu yerda o'sha baxshilarning mahorati, badaha go'yligi shunda namoyon bo'ladi. Maishiy voqealarni shu ikkita yosh taqdiri bilan bog'laydi. Ya'ni Alpomish va Barchin. Shunda Boysarning Boybarchin degan qizi bo'lar edi. Ha, Boybarchinning ham yoshi 13dan o'tib 14ga yetib qolgan edi. Chunki yoshlikdan ikkalasi bir biriga ko'ngil qo'ygan, o'rtasida muhabbat bor, lekin biri Qalmoq elida, biri Boysunda qoldi. Qalmoq eliga borganda Barchinga 40 ta Qalmoq yigiti sovchi qo'yganda Barchin maktub jo'natayapti Alpomishga va shu maktubni o'qigandan keyin Alpomish otlanib Qalmoq yurtiga borayapti va o'sha yerda sinov o'sha bir paytlar qadimda uylanishdan oldin juda ko'p sinovlar bo'lgan. Bu qaysidir darajada ko'pgina turkiyalarda hozir ham saqlanib qolgan. Ya'ni yigit va qiz turmush qurishdan oldin o'sha ko'pgina sinovlarni boshidan o'tkazgan. Alpomish dostonida ham bu badiiy jihatdan mukammal hikoya qilingan.
Birda Alpomish o'sha o'ziga qo'yilgan turli sinovlarni yengib o'tayapti-da, barchinni yengib Boysunga qaytib kelyapti. Lekin hali millat birlashgan yo'q, Boysari yana hali o'sha joyda qolyapti. Yana xabar keladiki, Boysarini masalan deylik tutqunlikka tutib, zindoniga tashlagandan keyin Alpomish yana qaytib qalmoq yurtiga boradi. Qalmoq yurtiga bor, endi Boysarini qutqarish uchun boryapti. Boysarini qutqarish uchun borganda u turli xilalar bilan zindonga tashlaydi. 7 yillik zindonni boshidan kechiradi. Va 7 yillik zindondan keyin dushmanlarini yengib, yurtiga qaytib kelayotgan paytda u eshitadiki, demak, barchinga ultonta sovchi qo'ygan, unga uylanmoqchi bo'lyapti. Ya'ni yurtda yana parakondalik yuzaga kelgan Boysunda. Barchinga ultonta uylanmoqchi bo'lib to'yni taradida. Ya'ni o'zini, ayolini, jufti halolini to'yini ustiga kelyapti. Mana shu sujet, ya'ni voqea juda ko'p xalqlarda bor. Mana hindlarda ham Mahabharat dostonida, yoki masalan Odissey dostonida, mana Odissey dostonida ham o'sha Gomerda Odissey dostonida ham aynan shu Odissey uzoq yillik, u yerda 20 yillik o'sha uslatdan so'ng yurtiga qaytib kelganda o'zini yorini to'yini ustidan chiqadi. Va Alpomish ham xuddi shunday 7 yillik zindondan keyin o'zini yurtiga qaytib kelyapti-dagi o'zini yorini to'yidan ustidan chiqyapti. Va kim do'st, kim dushmanligini ajratib olyapti. U yerda o'sha juda ko'p haligi muloqotlar bor. Oddiy cho'ponlar bilan, tuyakashlar bilan, boshqa o'sha yerda munosabatni bilyapti. Birinchidan xalqqa, jamiyatga, o'ziga bo'lgan, saltanatga bo'lgan munosabatni bilyapti. Oxir oqibat o'sha dushmanlarini jazolayapti-dagi yana o'sha o'zini yori bilan qovushyapti. Bunday deganda oddiy 1-2 yosh o'rtasidagi muhabbat va ayni paytda bir oilani bo'linib tarqalib, parchalanib ketish voqeasi badiiy jihatdan mukammal hikoya qilinib beradi. Dostonning birinchi qismida voqealar Alpomish dostonining jismoniy jihatdan kamolatga yetish jarayonlarini ifodalayotgan bo'lsa, bu qalmoqlarda o'sha o'zini o'sha dushmanlari bilan bo'lgan o'sha sinovlarda yengib chiqishida aks etayotgan bo'lsa, ikkinchi qismida ma'naviy jihatdan kamolatga yetish jarayonlari aks etgan. Bu o'sha Alpomishda 7 yillik o'sha zindonda uzlatda yotishi, keyin yurtiga qaytib kelish voqealari. Qadim davrdan kuylanib kelyapti deyapmiz. Qadim davrga oid so'zlar, iboralar, masalan deylik, misralar, masalan deylik, biz baxshilar kuylagan dostonni aytayotganimizda birinchi navbatda baxshilarda ijrosiga xos bo'lgan doimiy takrorlanib keluvchi formulalar bor. Ya'ni har doim takrorlanib keladigan misralar bor. Mana shu misralar muhim. Chunki bu misralar qadim tasavvurlar bilan bog'liq. Masalan, ol bo'lsin, ol bo'lsin deydi. Yoki tog'lar aziz bo'lar, qor bo'lmasa deydi. Shu yerda aziz so'zi eng qadimiy so'z. Ya'ni aziz deganda biz faqat haligi ijobiy tomonlari bilan bog'liq tushuncha tasavvurlarimiz bor, lekin dostonda kelayotgan aziz so'zida buni xor, vayron ma'nolari ham bor. Endi mana Alpomishni barchinoysiz tasavvur qila olmaymiz. Shunday emasmi? Mana shu dostonda ayollar o'rni qanday, masalan, qanday tasvirlangan ayollar? Barchin o'zini onasiga, ya'ni qalmoq yurtiga ketayotgan paytda xotin bo'lmasmikan erini vaziri deydi. Ya'ni bu yerda birinchidan o'sha qadimda ayolning o'rni, jamiyatdagi o'rni haqidagi tushuncha tasavvurlar bor. Ya'ni bizni shu paytgacha o'qitirib keldiki, o'sha sharqda ayollarga nisbatan yomon munosabatda bu aksincha bizda o'sha Turkiya xalqlarida ayollarning mavqei juda baland bo'lgan. Xotin so'zi bu yerda ayolning sinonimi sifatida kelayotgan yo'q. Bu yerda titul bir unvon sifatida kelyapti. Qadimda o'sha tashqi ishlar vaziri shug'ullanadigan vazifalarini bizda asosan malikalar shug'ullangan, ya'ni shohni ayoli shug'ullangan. Shunga urg'u beryapti, ya'ni xotin bo'lmasmikan erni vaziri degan bitta misrada qadimgi tushunchalar, qadimgi urf-odatlar, qadimgi an'analar shuning bilan bir vaqtda turkiy jamiyatdagi ayolning mavqei haqida hikoya qilib beryapti, masalan deylik. Shuning uchun bu dostonni men aytamanki, nafaqat o'zbeklarni, balki turkiy xalqlarni urf-odatlari, qadriyatlari, ma'naviyati haqidagi bir qomusiy bir doston. Yana bir narsa borki, biz bu dostonlarni qanchalik chuqurroq o'rgansak, turkiy xalqlar qadimda o'sha tili, tarixi, madaniyati bir bo'lgan xalqlarda jipsligini yanada teranroq anglaymiz, misol uchun. Endi mana Odissey dostonini tilga oldingiz. Guruglu dostoni bo'lgan, qirg'izlarda Manas bo'lgan, turklarda Dada Qo'rqut.
Endi Alpomishning o'ziga xosligi nimada? Alpomish hozir siz aytayotganingizdek ko'pgina o'sha xalq og'iz ijodi namunalari bo'lgan dostonlarga o'xshab ketadi. Manas dostoniga. Manas dostonini o'zingiz yaxshi bilasiz. Bu qirg'iz eposi hisoblanadi. Bizdagi baxshilar kuylagan doston bilan qirg'izlarda manaschida farqi bor. Manaschilarda hech qanaqangi soz ishlatilmaydi. Ular ham ich ovozda kuylaydi, lekin harakat mimikalari orqali dostonni mohiyatini anglatib berishga harakat qiladi. Bizi baxshilarimiz Alpomish kuylagan baxshilarimiz ich ovozda dumbra orqali yakka holda ijro qilib beradi shu dostonni. Ijroda farq bor, lekin asarda voqeligida Alpomish dostoni bilan manasi voqeligida juda ham o'xshash bor. Ya'ni unda ham ota-ona farzandsiz, unda ham yangi avlod tug'ilyapti, unda ham millat parchalanib ketgan millatni yangi bir avlod qutqarayapti. Xuddi Alpomishga o'xshagan. Yo'q, g'oya bir deyish. G'oya, ya'ni millatni parchalanib ketishi yangi avlod orqali birlashtirilyapti. Bu yerda yangi avlod deganda nima nazarda tutilyapti? Millatga yangi fikr, yangi tafakkur berayotgan bir yangi avlod haqida gap ketyapti bu yerda. Xuddi shunday Dada Qo'qqit kitobi. Shu dostonlarga qiyoslaydigan bo'lsak, Alpomish dostoni bilan Dada Qo'qqit dostonidagi ayniqsa 3-chi dostoni keladi, Bamsi Berak haqidagi dostonda voqelikda aynan o'xshash. Ya'ni Bamsi Berak ham ota-onasi farzandsiz turli sinovlarni boshidan kechirayapti. U ham o'sha ramziy o'liklik holatini boshidan kechirayapti va o'zini yorim to'yini ustiga kelyapti. Millatni birlashtirish uchun o'zining qahramonliklarini namoyish etyapti. Bitta narsaga alohida ahamiyat berish kerak deb o'ylayman. Dunyoning ko'plab xalqlarida baxtchilik san'ati yo'q bo'lgan, unutilgan, bugun yashamayapti. Lekin bizda shu san'at yashab kelyapti. Bugungi kungacha jonli ijro oladi. Shu qadimda baxshilar qanday kuylagan bo'lsa, bugun ham baxshilar shu dostonni bugungi kungacha jonli ijro holatida saqlab, kuylab, keyingi avlodga yetkazishga harakat qilyapti. Shu jonli ijro holatida saqlanib kelayotganligining o'zi juda ham muhim. Shunday nazardan bu o'zbek xalqining yuksak badiiy so'z san'ati namunasi ekanligi bilan juda ham muhim ahamiyatga ega. Endi asosiy g'oya nima bo'ldi? Aytilmoqchi bo'lgan g'oya qissadan hissa deylik. Asosiy g'oya barcha davrlar uchun bir xil muhim bo'lgan narsa millatning birligi va jipsligi. Millatning birligi, jipsligi nimadan namoyon bo'ladi? Shaxsni adobida, axloqida, tafakkurida namoyon bo'ladi. Millat tirqoq bo'lib ketmasligi uchun shaxslar tafakkuri juda ham baland bo'lishi kerak. Nima uchun Alpomishni ilmiga, tarbiyasiga, shu turli sinovlardan o'tishiga alohida urg'u berilyapti? Chunki millatni birlashtiradigan, jipslashtiradigan qahramonlar, shaxsiyatlar o'zi badiiy jihatdan, tafakkur nuqtai nazardan, fikr nuqtai nazardan juda ham baland bo'lishi kerak. Millatni shaxslar birlashtiradi. Juda katta tarixiy quvvatga ega bo'lgan, juda katta fikrga ega bo'lgan shaxslar birlashtiradi shu muhim. Qolaversa bu yerda bittagina oilani tarixi misolida, hayoti misolida butun bir millatni ham fojiasi, ham kamolatiga qilib berilyapti. Bu o'tmish davrida qanchalik ahamiyatli bo'lgan bo'lsa, o'zini yaratilgan davrida bugun ham shu qadar ahamiyatli. Ya'ni bugun insonlarning adobi, axloqi, ma'naviyati qanchalik muhim bo'lsa jamiyatda, qadim davrda ham xuddi shunday bo'lgan. Ya'ni juda ko'p o'sha tarixiy davrlarni boshidan kechirgan, katta bir davlatchilikni boshidan kechirgan xalqlar o'zining eposi bor. Xuddi biz Alpomish eposimizga o'xshagan. Xalqimiz juda katta bir davlatchilikni, juda katta bir tarixni boshidan kechirmaganda bunaqa epos yaralmagan bo'lardi. Chunki dostonni, eposni asosiy qoidasi olis o'tmishni hikoya qilib berish. Baxshilar bugunda ijro qilmaydi. O'tmish voqeligini ijro qilinadi. Shu dostonda bizi xalqimizni o'tmishi, bizi xalqimizning tarixi juda chiroyli bir tarzda badiiy jihatdan mukammal holatda bir hikoya qilib berilgan.